Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol. Er xotin nikoh kunlarini yilda bir eslab, o'sha nikoh kunlarida o'zaro go'yoki bayram qilib, o'sha nikoh kunlarida bir-birlariga sovg'a ulashishliklari joizmi debdilar. Bu narsa musulmonlarda odatlaridan bo'lmagan qadimdan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, sahobalar, necha ming yildan beri mana musulmonlar qancha-qancha uylanib kelishgan, birortalarda bunaqangi ish qilinardi deyilmagan. Endi kimdir aytsa-ki, xo'p, ularda deyilmagan bo'lsa, endi chiqdi, endi joiz bo'lmaydimi desa, har yil shu kunda bayram qilish bu id qilish deyiladi. Id bayram. Shariatda bayram tavqifiy. Tavqifiy degani, ya'ni shariatda bor kunlargina bayram. Shariatda bayram deyilmagan kunda insonlar bir-birini tabriklab, sovg'a ulashib bir-biriga o'sha kunni odat qilib olishi mumkin emas. Odat qilmasangiz-ku, masalan, bir insonga borib bugun sovg'a bergisi kelib qoldi. Sovg'a beravering, hech qanday muammo yo'q, lekin shuni odat qilib olish, har yil o'sha kuni shunaqa qilasiz. Ana shu bid'at deyiladi. Xuddiki tug'ilgan kunga o'xshash. Shu ish ham mana shunga o'xshab ketadi. Ya'ni nikoh kunini, yoki nikoh kechasini har yili bir bayram qilish, bir-biriga sovg'a ulashish. Bu narsa shariatda asosi yo'q. Bu xuddiki tug'ilgan kunga o'xshatilsa bid'at desa ham bo'ladi. Chunki takror aytayapmiz, bayramlarda o'z boshimchalik qilib chiqarish bid'at deyiladi. Vallohu a'lam.